Salam dostlar və çəki. Üçbu video dərsimizdə biz JavaScript dasturlaşdırıldə kodinizdə ən çəkini optimallıraq yazışkə yordan berədiyən bir neçtə triklərini kursatıb uçuşkə xərəkət qılaman. Mən main.js faylımını açı olgan edim. Bulmasa kodlarımızın yazışını şu yürdə davam etdirəmiz. Birinci üründə if else operator yəni F-else'ni birinci görüp çıkamız ve onu kısacarak görünüşte ham tasvirlashga hareket kılamız. Mesela if deyime 5 hakikaten ham 6'dan kichkina bo'lsa deyime console.log hakikat degan yozuv chiqsin. Aks holda else bajariladi. Console.log hakikat emas. Hop, endi notda ishga tushiramiz. Agar men not ichidagi main deb ko'rsatsam, mana bu yerda haqiqat bo'lishi kerak edi. Haqiqat bo'ldi. Not ichidagi main deb ishlatsam, mana bizga haqiqat chiqdi. Haqiqatdan ham 5 6 dan kichkina. Shuning uchun birinchi shart bajarilyapti. F ni birinchi sharti true bo'lgani uchun else ga kirmayapti, faqat birinchi if ga kiryapti, ko'rishimiz mumkin ekan. Endi ushbu kodni bir qatorda ham yozsak bo'ladi. Bu uchun nima qilaman? Shunchaki yozaman. 5 asrofdan yozaylik. 5 6 dan kichkina bo'lsa deyman, so'roq belgisi console.log haqiqat deyman. Haqiqat. Ya'ni 5 6 dan kichkina bo'lsa, so'roq belgisi haqiqat. Aks holda console.log deyman. Haqiqat emas deb yozishimiz mumkin ekan. Tekshirib ko'rsak, yuqoridagi birinchi kodni kommentariyaga olib qo'yamiz. Endi not ichidagi main deb ishlatsam, mana ko'rishimiz mumkin, haqiqat yozuvi bizga chiqdi. Ya'ni biz yuqorida deyarli 5 qator kodimizni bir qator kod bilan ternary operator yordamida foydalanishimiz mümkün ekan. Ya'ni biz bu yerda yuqorida 5 qator kod yozganmiz, ikkinchisida esa bir qator kod bilan shuni ifodalab qo'yishimiz mumkin ekan. Xo'p, bu tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. O'chib tashlasak ham bo'ladi. Ikkinchisi spread operator. Bu bizga nima qilib beradi? Masalan, konstanta numbers deyman. Barobar nima deyman, 1, 2, 3, yo'q, mayli 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 gacha sonlar bo'lsin. Ikkinchisida, masalan, bitta ismlar degan array bo'lsin. Ahmad, undan keyin Behzod va undan keyin yana bir ism bo'lsin. Akbar bo'lsin. Va undan keyin Muhammad. Endi men ushbu ikkita arrayni bir-biriga qo'shib yubormoqchiman. Bu uchun nima qilaman? Masalan, men numbers ga names arrayni qo'shib yubormoqchiman. Bu uchun nima qilaman? Odatda biz dasturchilarni birinchi keladigan fikr albatta shunday bo'ladi. SQL yordamida for let i barobar 0 nima deyman? Hop, i kichkina bo'lsin. Nimadan? Namesni nuqta length va i++ va undan keyin nima deyman, numbers ga albatta qo'sh qilib yuboramiz. Nimani? Hop, namesni intsni. Endi shu joyda ints bo'ladi. Shu joyda console.log console.log nima deyman, numbersni chiqarsam, endi not ichida men deb ishga tushursam, mana 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ahmad, Behzod, Akbar, Muhammad. Ko'rishimiz mumkin, ya'ni numbers arrayga names arrayni qo'shib yubordik. Lekin buni qisqacharoq yo'li ham bor. Hozir biz SQLdan foydalanib qo'shdik. Ko'rishimiz mumkin. Buni shunchaki kommentariyaga olib qo'yaman. Bu ham bir yo'l edi. Undan keyin spread operator. Bunda biz nima qila olamiz? Shunchaki bu yerdan yozaman. Buni
constant numbers. Masalan, bunu boshiga 3 ta nuqta numbers ni qo'shib yuborishim mumkin yuqoridagi va tekshirib ko'rsak, console.log names ni chiqarsam ko'rishimiz mumkin. Clear. Terminalni sal yuqoriroqqa ko'tarib olaman. Bo'ldi. Note ichidagi main deb ishlatsam, mana menda 2 ta array qo'shilganini ko'rishimiz mumkin ekan. Yoki bo'lmasa, nima qilaman? Buni o'chirib tashlayman. Hozir men names ga to'g'ridan-to'g'ri numbers ni qo'shib yubordim. Ko'rishimiz mumkin. Note ichidagi mana. Ya'ni spread operator yordamida hech narsani buzmasdan shunchaki 3 ta nuqta bilan buni tashlab yuborishimiz mumkin. Ya'ni spread operatori o'zbekcha, inglizchadan o'zbekchaga tarjima qilsak, spread sochib yubormoq. Sochib yubormoq. Ya'ni bu yerda console.log 3 ta nuqta numbers ni chiqarsam, bizga buni arraydan xalos qilgan holda bizga chiqarib beradi. Mana 1 2 3 4 5 6 arrayni olib tashladi. Ya'ni o'zi logika ham nima bo'lyapti bu yerda? Shunchaki numbers ni shu oldiga 3 ta nuqta qo'yganim bu arraydan xalos qilib yuboradi. Ya'ni arraydagi ikkita chegarani olib tashlaydi. Shuning uchun names ni chiqarsam, mana ko'rishimiz mumkin. Mana bizga 1 2 3 4 5 6 Ahmad, Bekzod, Akbar, Muhammad degan arrayni qaytaryapti. Ya'ni biz for siklda aylanib yurishimiz shart emas, lekin to'g'ridan to'g'ri ko'rishimiz mumkin. Anchagina kodimizni ixchamroq ko'rinishga keltirib berar ekan spread operatorini o'zi ham. Masalan, men ushbu ikkita arrayni new array qilaman. Kelasini ham bitta boshqa yangi array ochib sazat qilishim mumkin. 3 ta nuqta numbers va undan keyin 3 ta nuqta nima deyman? Names deb yozaman. Mana endi console.log new array desam, endi natijani ko'rsak, mana bizga buni olib tashlaymiz, chunki numbers 2 marta takrorlanib qoldi ko'rishimiz mumkin. Endi note ichidagi main deb ishga tushirsam, 1 2 3 4 5 6 Ahmad, Bekzod, Akbar, Muhammad, mana ko'rishimiz mumkin. Ya'ni spread operatori yordamida biz xohlagancha arrayni bir-biriga qo'shib yuborishimiz mumkin ekan. Anchagina optimalroq yo'l hisoblanadi for sikliga nisbatan. Endi for sikl bilan foydalanish bu ham bitta yo'l edi, yana boshqacha yo'llari ham bor, lekin eng optimal yo'li shu spread operatoridan foydalangan holda bir nechta arraylarni qo'shib yuborishimiz mumkin ekan. Shunchaki oldiga 3 ta nuqta qo'yasiz va arraydan xalos qilib beradi. Oldidagi 2 ta chegarani olib tashlar ekan. Endi masalan spread operatorining yana bir afzalligi bor. Konstanta copy numbers, ya'ni numbersdan copy olmoqchi bo'lsam, nusxa olmoqchi bo'lsam, shunchaki 3 ta nuqta numbers deb yozib qo'yishim mumkin. Va console.log deyman. Birinchi numbersni chiqaraman va copyright qilib copy numbersni chiqaraman. Ikkalasi ham endi bir xil bo'ladi. Chunki men bundan nusxa olib o'zi olib oldim. Mana ko'rishimiz mumkin. Ya'ni spread operatori yordamida biz arraylardan nusxa olishimiz ham mumkin ekan. Xo'p, spread operator ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Umuman qiyinchilik joyi yo'q. Shunchaki arrayni sochib yuborish uchun xizmat qiladi, tushunishimiz mumkin. Oldiga shunchaki 3 ta nuqta qo'yasiz va sizga reshotkalardan ozod qilib beradi. Reshotka deyman, oldidagi array belgilaridan ozod qilib beradi. Va bemalol siz yangi array ochib, istalgancha yangi arraylarni unga qo'shishingiz mumkin. Yoki bir arrayni ichiga ikkinchisi ham bemalol 3 ta nuqta qo'yib oldiga qo'shib yuborishingiz mumkin ekan. Umuman qiyinchilik joyi yo'q. Endi masalan arraydan get unique value, ya'ni bizda bitta array bor, constant yana numbers deyman, barobar 1 2 1 3 4 4 6 7 8 9 11 11 5 bo'lib qolsin. Endi ko'rishimiz mumkin, arrayda 1 takrorlangan, 4 takrorlangan, undan tashqari 11 takrorlangan, ya'ni bir qancha elementlari takrorlangan. Endi men unda takrorlanmagan elementlarni olmoqchiman. Ya'ni birdan arrayda qarasak 2 ta bo'lsa, undan bittasini yoki bo'lmasa 4 dan 2 ta bor ekan bittasini yoki 11 dan 2 ta bor ekan bittasini olib, ya'ni arrayning ichida unik qiymatlarni olmoqchiman. Bu uchun nima qilaman? Konstanta unique numbers deyman. Barobar deyman. Nima bo'ladi?
shunchaki error belgisini ochaman. 3 nokta new set yangi yes 6 da kirib kelgan sentence hisoblanadi va unga numbers ni berib yuborsam bo'ldi ekan. Va console.log birinchi numbers ni chiqaraman va shu joyda unique number bo'libdi. Shu numbers deb qo'yaylik. Xo'p. Numbers bu yerga tushib buni ham to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Numbers qilamiz buni ham. Mana bo'ldi. Clear not ichidagi main. Mana ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bizda takrorlangan elementlarni olib, yangi array sazlat qilib qaytarib beryapti. Yangi ekmas kirib oldida kirib kelgan yangi syntax new set yordamida ko'rishimiz mumkin ekan. Bu ham kodingizni anchagina optimalroq yozishga yordam beradi. Boshqacha yo'llari ham bor. Arraydan unique value'larni olishni, lekin eng optimal yo'li albatta shundan foydalanish new set operatoridan. Spread qilib yuboryapti va new set numbersni berib yuboryapmiz. Umuman qiyinchilik joyi yo'q ekan. Xo'p, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Videoga qarab olamiz shu joyda. Video yozyapti. Endi buni o'chirib tashlayman. Endi keyingisi convert any value to boolean. Ya'ni JSda shunaqa imkoniyat bor. Biz xohlagan tipdagi variable, ya'ni o'zgaruvchilarni qiymatini boolean tipiga convert qilishimiz mumkin ekan. Masalan, console deyman. Constant is true barobar false. Bitta o'zgaruvchi ochishni ixtiyoriy is false barobar true va console.log deyman. Shu joyda is true ni chiqaraman. Is true va is false. Va natijani ko'rsak, not ichidagi main deb ishlatib ko'rsam, mana false bilan true degan natijalar qaytdi bizga. Ko'rishimiz mumkin. Albatta, shu joyda buni type of ni tekshirib ketsak bo'ladi. Bunaqa type of ni tekshirib ketsak bo'ladi va not ichida main desam, albatta buni type bo'lding bo'ladi. Agar clear tozalab yuboramiz. Buni o'chirib tashlayman. Boshqa o'zgaruvchi otsam, constant str barobar Mahmud desam va console.log str desam, birinchi Mahmudni o'zi chiqadi va endi buni type of ni tekshirib ko'ramiz. Type of str deyman, string chiqishi kerak. Mana string chiqdi. Yoki bo'lmasa constant number deyman, number barobar 777 va shu joyda shunday buni copyright qilamiz va str ni o'chirib number yozamiz. Buni type of number bo'ldi. Hop, number. Undan keyin constant is defined degan o'zgaruvchi ochamiz va uni qiymatini undefined ga tenglab qo'yamiz. Console.log birinchi is defined ni chiqaraman. Ko'rishimiz mumkin. Undefined degan qiymati. Endi type of is defined type of ni tekshiramiz. Bilamizki undefined ni type ham bu undefined hisoblanadi. Mana deb ko'rishimiz mumkin. Endi do'stlar, ko'rib turibmiz, hozir bu yerda string, number va undefined tipdagi ma'lumotlarimiz bor. Endi yuqorida aytib o'tdim, convert any value to boolean. Ya'ni biz istalgan turdagi ma'lumotlarni biz boolean tipiga o'girishimiz mumkin ekan. Bu uchun nima qilaman? Shunchaki console.log deyman. Str ni oldiga undo belgisini qo'yaman va natijani chiqarsam clear qilib not ichaman desam, mana ko'rishimiz mumkin, false degan qiymat bizga chiqdi. Va console.log deyman. Bu shu joyda number deb yozaman. Numberni oldiga ham undo belgisini qo'ydim. Tekshirsak false bo'ldi. Endi undefined shuni ham tekshirib ko'ramiz. Is defined nima ekan? Undo belgisini qo'ysak, undefinedda lekin teskarisi true natija qaytib ko'rishimiz mumkin ekan. Ya'ni biz string, number yoki undefined yoki boshqa turdagi ma'lumotlarni biz uning qiymatlarini boolean tipiga o'tkazishimiz mumkin ekan. Endi shu joyda ikkita undo belgisini qo'yib ketaman va bunga ham ikkita undo belgisini qo'yamiz. Clear. Not ichidagi main deyman. Demak, ikkita undo belgisi bo'lsa,
True true endi false ga o'zgarib qoldi oxirgisi is defined emas. Ya'ni bundan umumiy xulosa chiqarib matematikka matematikka tilidan qaraganda nima deymiz? Ya'ni 2k 2k ya'ni 2 ga karrali sonlar uchun masalan birorta o'zgaruvchimiz oldida 2k ga karrali k bu yerda tegishli natural sonlar natural sonlar. Hop. Ya'ni qisqacha qilib aytganda st yoki undefined dan boshqa tipdagi barcha ma'lumotlarni oldida 2k ga karrali undov belgilari tursa, masalan 2 karrali nima degani 2, 4, 6, 8, 10 hamma ma'lumotlar natija true qaytar ekan. Ko'rdik. Hozir buni oldiga 4 ta undov belgisi qo'ysam ham bizga true natija qaytadi. Ko'rishimiz mumkin. Ya'ni undefined dan boshqa type of undefined dan boshqa bo'lgan ma'lumot tiplarini oldiga 2k ga karrali bo'lgan undov belgilarini qo'ysak, uning ma'lumotlari true natija qaytar ekan tekshirganimizda. Ya'ni hozir ko'rishimiz mumkin. Buni type of'ini ham shu joyda tekshirib ketamiz. Type of deyman. Mana bizga boolean qaytayotganini ko'rishimiz mumkin ekan. Haqiqatda ham convert any value to boolean, ya'ni xohlagan data tipidagi ma'lumotlarni type of'ini biz undov belgisi yordamida boolean tipiga o'girishimiz mumkin ekan. Endi bundan mustasno bo'ladi. Nima mustasno bo'ladi? Type of undefined bo'lsa teskarisi false bo'lar ekan. Ko'rdik buni. Hop. Buni undefinedni bu yerga qo'shmay turaylik shu joyga. Pastdan yozamiz alohida unga. Ya'ni undefineddan boshqa type of undefineddan boshqa bo'lgan barcha data tiplar ko'rishimiz mumkin. 2k ga karrali bo'lganda, ya'ni oldiga 2k ga karrali undovlar soni qo'yilganda uning natijasi true qaytar ekan. 2k plus 1 qo'yganimizda, ya'ni shu data tiplarini oldidagi undovlar soni 90 bo'lsa degan, bunday qaraganda 2k plus 1 90 ni yasab beradi bizga. Ko'rishimiz mumkin. Bu yerda natija false qaytar ekan. Ya'ni undefined dan boshqa barcha data tiplar oldiga 2k plus 1, ya'ni undovlar soni toq bo'lsa, uning natijasi false ga teng bo'lar ekan. Qisqacha qilib aytganda, masalan, ko'rdik buni. Masalan, 3 ta undov qo'ysam, 2k plus 1, k ga 1 qo'yganimizda 3 bo'ladi. Not uchun men desam, mana ikkinchisi false bo'lganini ko'rishimiz mumkin ekan. Undefined da esa xuddi shularni teskarisi bo'ladi. Undefined type of undefined bo'lsa nima bo'ladi? 2k 2 ko'paytiramiz k da qiymat false bo'ladi. 2k plus 1 undovlar soni uchun true natija bo'lar ekan. Mana do'stlar, ya'ni umuman olib qaraganda xohlagan data tipdagi ma'lumotlarni boolean tipiga o'girishimiz mumkin ekan, shunchaki ularni oldiga undov belgisini qo'ysak. Qisqacha qilib aytaman, undov belgisi undefined dan boshqa ma'lumotlar oldida juft bo'lsa, shunchaki true degan natija qaytadi. Toq bo'lsa, false degan natija qaytar ekan. Ya'ni 2k 2k plus 1. 2k bu juft sonlarni yasa, 2k plus 1 toq sonlarni yasar ekan. K bu yerda albatta natural sonlar. Lekin bu yerda k 0 bo'lishi mumkin. Chunki k barobar 0 bo'lganda uning qiymati 1 bo'ladi. Ko'rishimiz mumkin. Endi undefined da xuddi shuning teskarisi bo'ladi. Buni ham gaplashib o'tdik. 2k bo'lsa false, 2k plus 1 bo'lsa nollar soni oldidagi true natija bo'lar ekan. Mana ko'rdik do'stlar. Endi xohlagan data tipidagi ma'lumotni boolean tipiga o'girishimiz mumkin ekan. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Buni ham o'chirib tashlaymiz. Endi masalan biz JS'da xohlagan sonni string ko'rinishda tasvirlashimiz mumkin ekan. Ya'ni convert qilishimiz mumkin ekan. Convert number to string. Inglizchasiga masalan konstanta
number barobar 7 deyman va console.log number ni chiqarsam clear not chiqadi. Men ishlatib ko'raman. Mana 7 soni chiqdi. Endi yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Masalan, str barobar bu yerda ham birorta 7 ni yozsam qiymatiga console.log str deb yozsam natijani tekshiramiz. Do'stlar, raqam bo'lsa ko'rishimiz mumkin sariq rangda chiqadi. Mana 7. Agar bir str ma'lumotga ham raqam yozib qo'ygan bo'lsak, masalan, qo'shtirnoqchida u ham son chiqadi, lekin rangi boshqacharoq bo'ladi, oq rangda bo'ladi. Ya'ni raqam bilan shu str ni shu yerda ajratib olishimiz mumkin ekan terminalimizda. Xo'p. Endi men xuddi shu joyda konstanta number barobar 7 men shu joyda buni stringga o'girmoqchiman. Bu uchun nima qilaman? Eng oson yo'li yo'llari ko'p, lekin eng oson yo'lini sizga ko'rsatib o'tib ketmoqchiman. Konstanta convert number to string deyman. O'zgaruvchim uzun bo'lsa ham, albatta bir ma'noga ega bo'lishi kerak. Ochayotgan o'zgaruvchim number plusdan shunchaki bu stringga qo'shib qo'ysak bo'ldi. Console log nima deyman? Convert number to string deyman va clear not ichidagi main deb ishlatib ko'raman. Mana do'stlar, ko'rishimiz mumkin, bizda stringga aylandi, ya'ni rangidan ham bilishimiz mumkin ekan. Shu joyda numberni ham chiqarib ketamiz. Mana 7, keyingisi 7. Haqiqiy number 7. Bularni agar type ofni ham tekshirib ko'rishimiz mumkin. Ishonch hosil qilish uchun birinchisi number, ikkinchisi string chiqqanini ko'rishimiz mumkin ekan. Mana do'stlar, qanday qilib raqamdan string ko'rinishiga o'tkazishni ko'rib chiqdik. Boshqa yo'llar ham bor, albatta juda ko'p. Lekin bu eng optimal yo'li. Shunchaki plus push stringni berib ketishimiz kerak. Shunchaki bo'm-bo'sh bo'lgan. Xo'p. Endi keyingisi xuddi shunday bo'ladi. Convert. Convert a string. Birorta bir stringni to a number. Birorta stringni raqamga o'tkazish. Bu uchun nima qilaman? Konstanta str barobar 777 deyman. Endi buni qanday qilib raqamga o'tkazamiz, ya'ni songa o'tkazamiz desak, shunchaki konstanta convert str to number degan o'zgaruvchi ochaman va shunchaki oldiga plus belgisini qo'ysak, bizga raqamga o'tkazib berar ekan, ya'ni songa. Birinchisini chiqaraman, str. Ikkinchisini chiqaraman, nima deyman? Convert number, convert str to number deyman. Tekshiramiz. Mana birinchisi string bo'lgani uchun oq rangda chiqdi, ikkinchisi sariq rangda bo'lgani uchun raqamligini bildirib turadi, sonligini. Type of'ini ham joyida tekshirib ketishimiz mumkin. Type of. Hop, not chaymen deyman. Mana birinchisi string, ikkinchisi number chiqqanini ko'rishimiz mumkin ekan. Mana do'stlar, qanday qilib number convert to string, string convert to number. Ikkalasi ham oson, eng optimal yo'llarni ko'rib chiqdik. Xo'p, keyingisi masalan, men bitta o'zgaruvchi ochaman. Name barobar Muhammad deyman. Console.log deyman. Assalomu, assalomu alaykum deyman. Shu joyda masalan, men birorta o'zgaruvchini qo'shib ketmoqchi bo'lsam, plus name deb ketar edim. Albatta. Endi natijani ko'rsak, assalomu alaykum Muhammad bo'ldi. Endi do'stlar, bu plusdan voz kechish vaqti keldi o'zi, chunki ko'rib turganimizdek ancha xunukroq sintaks hisoblanadi. JavaScript yangi ECMAScript 6 da kirib kelgan backticklardan bemalol foydalanishimiz mumkin ekan. Bu uchun nima qilaman? Console.log deyman, backtick ochaman. Nima deyman? Assalomu alaykum backtick dollar belgisi yordamida name'ni berib ketishimiz mumkin ekan. Ikkalasi bir xil ishlaydi. Tekshirib ko'rishimiz mumkin. Assalomu alaykum Muhammad. Mana ikkalasi ham bir xil chiqqani. Ya'ni backtick tagida biz o'zgaruvchilarni qayerda ishlatmoqchi bo'lsak, hammasini dollar belgisi yordamida yozib ketishimiz mumkin ekan. Hamma joyga plus qo'shib ketishimiz albatta bu bad syntax. Syntax. Bad. Yaxshi syntax emas. Shunchaki ushbu
Syntax. İkincisinden foydalanganımız anchagina yaxshiroq. Çünkü biz bu yerda bir qancha so'zlar yozishimiz mumkin. Hammasini plus belgisi yordamida qo'shib ketsak, albatta qandaydir xunukroq ham turadi. Yaxshi sintaks ham emas. Albatta bektikillardan ham foydalanishimiz kerak. Yangi chiqqan sintakslar albatta kodimizni optimalroq yozishga va chiroyliroq ko'rinish uchun yaratilar ekan. Shuni ham esdan chiqarmaylik. Xo'p, keyingisi bunu tushundingiz deb o'ylayman. Qiyinchilik joyi yo'q. Split a string into broad array'ga. Ya'ni split tarjima qilsak, mayli, nomidan ham shu joyda Google Translate English to Uzbek. Split nima? Bo'lib yubormoq, parchalab yubormoq. Ya'ni yorilish, tilinish, split into. Ay mayli, tarjimasi mos kelmadi. Tilinish, shovmo, tilmoq, yorilmoq, tilinmoq. Xo'p, men o'ylagan ma'no chiqmadi. Ya'ni masala konstanta str barobar Muhammad deyman. Endi men ushbu strni nima qilishim kerak? Split qilib yuborishim kerak, ya'ni konstanta split str deyman, array ochib shunchaki 3 ta nuqta str deyman. Buni ko'rib o'tdik va console.log natijani ko'ramiz, har qanday bo'lar ekan. Split str deb chiqarsam, hozir menga array qaytaradi. Notni ichidagi main deb sotib qo'yaman. Mana do'stlar, masalan biz birorta str bo'lsa, uni array ga convert qilmoqchi bo'lsa, ko'rishimiz mumkin. Shunchaki spread operatoridan foydalangan holda mana uni qismlarga bo'lib tashlashimiz mumkin ekan arrayga, ya'ni split into bo'lib tashlaydi. Har bitta harfni alohida arrayni elementlarga soladi, bizga yangi array qaytarar ekan. Ko'rishimiz mumkin. Bu ham ancha foydali bo'ladi deb o'ylayman. Chunki masalan, to'g'ridan-to'g'ri mana shu strni arrayni elementlari sifatida qaramoqchi bo'lsam, array elementlari qilib joylashtirmoqchi bo'lsang, for cycle'dan ham foydalanib buni qilsak bo'ladi. Arrayga push qilib yangi array ochib, lekin eng optimalroq yo'li mana shunchaki spread operatoridan foydalanganimiz qulay deb o'ylayman. Xo'p do'stlar, shu joyda spread operatori haqida gaplashib o'tib ketdik, lekin rest operatori qolib ketdi o'rtada. Shuni ham aytib o'tib ketay, esimdan yodimdan ko'tarib turgan narsa. Masalan, bitta funksiya ochaman. Function my function bo'lsa, nom o'ylab o'tiramizmi? Xo'p. Masalan, bu yerda funksiya 3 ta parametr qiymat qabul qiladi va return sifatida ularning yig'indisini qaytarish kerak. Va console.log my function deyman, unga 3 ta qiymat beraman. 3 4 5, 5 ga 4 9, 9 ga 3 12. Natija 12 qaytishi kerak. 12 qaytdi. Endi men xohlamoqchiman, funksiyamga yana bitta parametr sifatida d harfini berib yubordim va bu yerga ham dni qo'shib qo'yishim kerak va bu yerga ham birorta son berib ketishim kerak. Mana 22 degan natija qaytdi. Agar men yana bitta son bersam bu yerga, masalan i harfini beraman, plusdan i va bunga ham yana 11 natijani beraman. Terminalga o'tib not jamini desam 33 chiqdi. Ko'rsangiz mumkin. 11 ga 10 21, 21 ga 5 26, 30 33. Mana hisob-kitob qilsak ham to'g'ri. Endi rest operatoridan biz qachon foydalanar ekanmiz? Shunchaki hozir men array min funksiyam nechta parametr qabul qilishini men oldindan bilmayman. Agar 3 ta parametr qabul qilsa men ko'rdim, 3 ta son yozdim, ABC, 4 ta bo'lsa 4 ta va har bittasini alohida yozib chiqyapman. Returnda ham ularni qaytadan yozib chiqishim kerak. D qo'shildimi, D ni ham qo'shib qo'y. E qo'shildimi, E ni ham qo'shib qo'y. F qo'shildimi, F ni ham qo'shib qo'y deb. F ni ham qo'shib qo'y va bu joyga qolib ketmasin bu ham. Plusdan F. F ni yozdim va bu yerga yana bitta son beraman endi. Chunki 1 2 3 4 5 6 ta son qabul qilish kerak. Va natijani tekshirsam mana 45 natija qaytyapti. 33 ga 12 chunki 45 bo'ladi. Endi menda funksiyam bor. Bu parametr sifatida men nechta qiymat qabul qilishni bilmayman. Bu holda biz nima qilamiz? Masalan, bu yerga 3 ta nuqta numbers deb yozaman.
Hozir men funksiya nechta qiymat qabul qilishini bilmayman oldindan. Shuning uchun 3 ta nuqta numbers deb yozdim. Endi men o'sha kelgan qiymatlarni yig'indisini hisoblamoqchiman. Nima qilaman? Let sum barobar 0 or let i barobar 0 i kichkina number emas, shuni numbers deb qo'ysak qanday bo'ladi? Chunki bu yerda raqam bo'lmaydi-ku. Numbers raqamlar bo'ladi. Numbers deyman. Nuqta length va i plus plus sumga plus barobar nima deyman? Numbers ning endisi nuldan boshlanib 1 2 3 4 5 nechta bo'lsa shuncha ketadi va oxirida return sum deyman. Endi men o'ylanib o'tirmayman. Xohlagancha funksiyamga argument sifatida sonlar berishim mumkin. Hisoblab ko'ramiz. 12 12 24 10 ni qo'ysak 34 natija qaytayapti bizda. Mana ko'rishimiz mumkin. Endi yana bir o'rta son bersam 14 bersam 34 ga 14 48 bo'ladi. Mana natija chiqyapti. Agar bu yerga 99 bersam masalan not ichidagi men deyman 147 chiqish kerak. Mana natija chiqyapti. Ya'ni Express rest operatori qachon ishlatiladi desak, funksiyamiz parametr sifatida nechta qiymat qabul qilishini yoki unga kirib kelishini biz bilmaymiz. O'sha holda biz rest operatoridan foydalanar ekanmiz. Agar men bu yerga bu narsalarni shunday comment mayli tura qolsin. console.log numbersni chiqarsam, menda ko'ramiz nima turganini. Not ichida men desam, mana bizda array turganini ko'rishimiz mumkin ekan. Mana buni shunday olib tashlayman. Buni ham olib tashlayman. Va shu joyda console.log numbersni chiqarib ko'raman. Console bo'lgani uchun funksiyani shunday chaqirib qo'ysak ham bo'ladi, my function deb. Endi menda nima qaytadi, e'tibor qilamiz. Qarang, bir pustoy arrayni bizga qo'yib beryapti. Ya'ni JavaScriptda bilamiz, arraylar dinamik hisoblanadi, boshqa dasturlar tillarida static bo'ladi, bo'lishi mumkin albatta, lekin JSda arraylar dinamik holda bo'ladi. Mana ko'rishimiz mumkin. Ya'ni boshida bizga pustoy array beradi, ichiga nechta element yozsang xohlaganingcha yoz, funksiya, ya'ni funksiyaga beradigan parametrlarimiz to'g'ridan-to'g'ri arrayga borib tushadi va o'sha arrayda biz ma'lumotlarni for siklda yig'indisini topib ekranga chiqarganimizni bundan oldin ko'rsatib berdim. Shunchaki rest operatorida shuncha qisqacha qilib tushuntirganda biz nechta parametr kirib kelishini bilmaymiz. Shuning uchun o'sha vaziyatda biz rest operatoridan foydalanar ekanmiz. Bu ham tushunarli bo'ldi deyman. Endi yana JSda optional chaining degan narsa bor. Buni ham hozir tushuntirib o'tib ketaman. Masalan, nima desak bo'ladi? Let user degan obyektimiz bor. Name John bo'la qolsin. Hop, interests. Interests deyman. Endi interests degandan keyin buni ichida yana birorta qanaqa o'zgartirish yozsak bo'ladi? User bor, name bor, interests. Op, shu joyda ixtiyoriy options degan obyekt bo'lsin. Uni ichida kod ball bo'lsin. Futbol. Va nima deyman? Futbolda yana bitta klub Real Madrid bo'la qolsin. Mana ko'rishimiz mumkin. Endi shu joyda console.log deyman. Userni nimasini chiqar deyman? Interests va undan keyin options va undan keyin futbol klubini chiqar deyman. Mana ko'ramiz. Clear not ichidagi men deb ishlatsam menga Real Madridni chiqarib berayapti. Ko'rishimiz mumkin ekan. Endi xuddi shu joyda men nima qilaman? User interests options valini chiqarib desam, endi men bu yerda bilmayman qanaqa
keyleri bor, ushbu yuzerni. Endi clear qilib yozaman va not chaman desam, bizga undefined degan natija qaytyapti. Endi voleybolni ichida nima deyman? Klub degan yana key bormi? Not chaman deyman. Mana ko'rishimiz mumkin do'stlar. Bizga to'g'ridan to'g'ri errorni otib yubordi chunki type error cannot read property club of undefined. Endi o'sha joyda masalan bizga bitta katta obyekt keldi. Biz uni ichidan user interests options volleyball club, ya'ni biz uni ichida qanaqa optionlar borligini bilmaymiz, ya'ni qanaqa key value'lar borligini bilmaymiz. O'sha joyda uni chiqarmoqchi bo'lyapmiz. User ichida interests, uni ichida options, options ichida volleyball, ichida club. Bormi yoki yo'qmi? Biz bilmaymiz hali uning ichida bormi yoki yo'qmi. Lekin shu joyda agar tekshirib ko'rsak, mana bizda bu yerda error otib yuboryapti. Agar buni oldini olmasak, o'sha joyda dasturimiz ishdan to'xtashi mumkin, chunki albatta ko'rishimiz mumkin bizda hozir error berdi chunki otib yubordi. Buni oldini olish uchun ECMAScript 6 da yangi syntax kirib kelgan optional chaining degan. Endi buni oldini olish uchun nima qilamiz? Shunchaki oldiga so'roq belgisi qo'yishimiz kifoya ekan. Endi xavfsizlik nuqtai nazaridan har biriga qo'yib chiqsak, bu xato bo'lmaydi. Nima dedi? Userning ichida interests bormi dedi? Bo'lsa dedi, options bormi dedi? Volleyball bormi, klub bormi? Bo'lsa chiqar dedi. Bo'lmasa mana bizga undefined qaytyapti. Bo'lsa bor, bo'lmasa undefined, ya'ni xatolikni o'sha yerda ushlab qolishimiz mumkin ekan. Optional chaining. Nima suhbatlarda ham juda ko'p so'raladigan savol. Aynan mazmuni shundan iborat ekan. Optional chaining nima desa, xuddi shunday javob berishimiz mumkin. Agar men bularni olib tashlasam. Mayli, olib tashlaylik. Hop. Userning ichida interests bormi? Options bormi? Volleyball bormi? Klub bo'lsa chiqar. Yo'q, bunaqa narsa. Error otdi bizga. Shuning uchun albatta optional chainingdan foydalanib ketgan ma'qul. Bo'lsa chiqarib beradi, bo'lmasa undefined degan natija qaytadi. Yo'q degan natija. Bu yerda ham ishlatib ketsak bo'ladi. Futbol va shu joyda futbolning ichida klub bormi desak, mana klub bo'lsa chiqaradi. Real Madrid bor ekan. Bo'lmasa chiqarmaydi, shunchaki undefined qaytarar edi. Hop, optional chaining tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Umuman qiyinchilik joyi yo'q buni. Keyingisi yana masalan, yana nima qoldi? JavaScriptda ikkita elementni uchinchi masalan ikkita let a barobar 12 b barobar 25 console.log deyman, a ni chiqaraman va b ni chiqaraman. Natijani ko'rsak, not ichida men desam 12 25, a mus 12, b mus 25 natija chiqyapti. Endi men buni hozir uchinchi o'zgaruvchi ochib a bilan b ning qiymatlarini joyini almashtirib chiqarsam bo'ladi, lekin uchinchi o'zgaruvchisi ham bu narsani iloji bor ekan. Shunchaki a bilan b qiymatlari bor, b bilan aga qiymatlarga almashtirib qo'ydiman. Endi shu joyda console.log a ning qiymatini chiqardiman. console.log a ni qiymatini chiqar va b ni qiymatini chiqar deyman. Clear. Not ichidagi men ishlatib ko'rsam, ko'rib turibmiz do'stlar, boshda a 12 ga teng bo'lsa, endi 25 bo'ldi. B mas 25 bo'lsa, qiymati 12 ga teng bo'lib qoldi. Ya'ni biz uchinchi o'zgaruvchisiz ma'lumotlarni qiymatini bir-biri bilan almashtirib qo'yapmiz. Yana bir narsaga e'tibor berib ketish kerak do'stlar. JavaScriptda semicolon dedimi? Semicolon, ya'ni nuqtali virgul bu joyda o'zi ishlatilmaydi umuman, lekin ishlatsa ham bu xatolik bermaydi, lekin bu yerda agar men buni olib tashlasam, clear qilaman. Mana menga xatolik beradi. Reference error cannot access by before installation. Shuning uchun albatta buni qiymatga installyatsiya qilmasdan oldin sen unga chiqara olmayapsan degan xatolik beryapti. Reference error. Bega ma'lumot kiritmasingdan oldin sen uni chiqarmoqchi bo'layapsan deyapti. Shuning uchun menga reference error qaytaryapti bu joyda. Shuning uchun bu joyda agar almashtirmoqchi bo'lsak, nuqtali belgi qo'yib ketishimiz kerak. Ya'ni arrayda
Hozir biz nuqtali virgul qo'ymasak b'ni tanımaya kol yaptı. Şunun için bizge error kaytara yaptı. Şunu edip düşünüşümüz bugün reference error'ını atıp yubardı bizge. Şunun için uzgarıcı uçken de onun için noktalı virgül koyup koysak hatalı şurada tuzatılardı. Notu cemeyen deysek bana 25 ile 12 çıka yaptı. Kurşumuz mümkün. Hop. Dersimiz 40 minut uzadı. Yani şunga doğru video ders çıkarışı hareket kılama. Hali buna bunga doğru malumotlar juda ham ko'p. Masalan, obyektler uchun, arraylar uchun, klasslar bilan ishlaganda, function konstruktorlar bilan ishlaganda bir qancha yangi ma'lumotlar bor. Yana undan tashqari ECMAScript 6 da yangi ma'lumotlar kirib kelgan. Masalan, set bor, map bor, bularni ham hammasini bitta video darsida alohida-alohida har biriga to'xtalib o'tamiz va anchagina yangi ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Hozir ham adashmasam bir 12 ta yoki 13 ta yangi narsa o'rgandik. Boshqalar uchun bu bilgan bo'lish ham mumkin. Ayrimlar hammasini bilmaganlar ham bor albatta. Bo'lmasa, keyingi video darslarimizda ham aynan shunga o'xshash mavzularni olib chiqaman JavaScriptga doir va o'shalarni ham alohida bitta video dars qilib yoritib berishga harakat qilaman. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.